Haydovchilarning madaniyati yo'llarda harakat xavfsizligini ta'minlashda asosiy omillardan biri. Yo'llarda yuqori darajadagi xavfli manba hisoblangan transport vositasini boshqarish jarayonida haydovchi, yo'lovchilar, piyodalar, davlat yo'l harakat xavfsizligi xizmati xodimlari o'zaro ma'lum darajada munosabatda bo'ladilar. Shuning uchun ham yo'llarda axloq, odob va o'zaro hurmat eng muhimi. Aynan shu sifatlar harakat ishtirokchilarining xavfsiz harakatlanishi manziliga eson-omon yetishiga zamindir. Aksariyat hamyurtlarimiz xizmat safarlari, o'qish, tadbirkorlik maqsadlarida Toshkentga otlanishganda ko'pincha transport tanlashda ikkilanib qolishadi. Ba'zi hollarda temir yo'l chiptalarida tanqisliklar yuzaga kelgani sabab ular aholiga transport xizmati ko'rsatuvchi taksi yoki avtobuslarda manzilga yetib olishni tanlashadi. Shu o'rinda Buxoro-Toshkent yo'nalishida qatnovchi avtobuslar qulayliklariga biroz to'xtalmoqchimiz. Avvalo bugunga kelib mazkur yo'nalishda qatnovchi avtobuslar harakatlanishiga tunu kun ruxsat berilganligini alohida qayd etish kerak. Belgilangan grafiklar asosida qatnovchi avtobuslar zamonaviy yo'lovchilar uchun qulay o'rindiqlarga ega. Bundan tashqari ular harakatda ham xavfsiz. Birinchidan avtobuslar qonuniy me'yorlarga mos, ya'ni maxsus ruxsatnoma va litsenziyalarga ega. Mazkur talablardan kelib chiqqan holda avtobus haydovchilari ham yo'lovchi tashishda ko'p yillik tajribaga ega. Men Kongress Hall bus Toshkent Buxoro yo'nalishida haydovchi bo'lib ishlayman. Men bilan yana bir nafar haydovchi bor harakatlanish vaqtiga. Ana har 4 soatga almashamiz. Yana bizda GPS bilan ta'minlangan. Bizning tezligimiz, rulda kim haydab ketyapti, qanaqa ahvolda, hammasi nimaga nazoratda. Har gal safarga chiqishdan oldin ularning sog'ligi, ruhiy holati tibbiy ko'rikdan o'tkaziladi. Avtobuslar esa texnik ko'riklardan o'tkazilgach, reysga ruxsat beriladi. Harakat davomida haydovchilarning toliqishini inobatga olinib, yordamchi haydovchi bilan yo'lga chiqiladi. Qolaversa, har bir avtobusga maxsus GPR moslamasi o'rnatilgan bo'lib, bu o'z o'rnida avtobusning tezligini nazorat qiladi. Ya'ni, avtobusni belgilangan tezlikdan yuqori harakatlanishiga yo'l qo'ymaydi. Bu esa yo'lovchilarning xavfsizligini ta'minlaydi. Eng yaxshisi avtobuslarning qulayliklari haqida yo'lovchilarning o'zlari so'zlab berishsin. Chiptani nech puldan oldingiz? 70 mingmi, 75 ming bachalarim olib bergandi. 70. Taksilar bilan borish qulaymi yoki avtobusda qulaymi? Avtobus qulay. Avtobus yaxshi. Avval 12 soat, 13 soat yuraydigan avtobus, hozir 8 soatga olib borib qo'yadi. Oradan metroga o'tirib ketaveramiz, bu qulay. Xavfsizligi ham ana produktda beradilar. Borgancha ana kuleri bor, issiq suv bor. Yaxshi, hamma qulayliklari yaxshi avtobusni. Har necha soatga, bir soatga yurib o'tiribdi, shu qulay. Bemalol avtobus bilan borsalar yaxshi bo'ladi. Mani tavsiyam shu avtobus yaxshi. Bu birinchidan jamoat transporti. Ikkinchidan yengil mashinalarga nisbatan ancha xavfsizroq. Yo'l yurishda. Uchinchidan xizmat ko'rsatish darajasi ularda yaxshi. Ko'pchilik jamoa bilan yaxshi yetib olamiz. Hech qanday qiyinchiliklar yo'q. Bugungi kunda yo'lovchi tashish faoliyatini tartibga solish borasida Buxoro viloyati Ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan bir qator amaliy ishlar amalga oshirilib kelishiga qaramasdan, ming afsuski, ayrim haydovchilarimiz tomonidan noqonuniy yo'lovchi tashish faoliyati bilan shug'ullanish holatlari hali hanuz kuzatilmoqda. Shu o'rinda barcha fuqarolarimizdan o'zlarining hayotlari va sog'liqlariga befarq bo'lmagan holatda xavfsiz bo'lgan jamoat transportidan foydalanishlarini, bu ularning nechog'i o'zlarining hayotlari uchun muhim ahamiyatga ega ekanligini aslo unutmagan holatda harakatlanishlarini, noqonuniy yo'lovchi tashish faoliyati bilan shug'ullanuvchi haydovchilardan esa belgilangan tartib qoidalarga qat'iy rioya qilgan holda harakatlanishlarini so'rab qolgan bo'lardik. Guvohi bo'lganingizdek, mazkur transport vositalarida hamyurtlarimizning o'z manzillariga xavfsiz yetib olishlari uchun barcha zarur choralar ko'rilgan. Biroq ayrim yurtdoshlarimiz xususiy taksilar xizmatidan foydalanishni afzal ko'rishadi. Bu ularning tanlovi albatta. Ammo shuni ham unutmaslik kerakki, aholiga transport xizmati ko'rsatuvchi taksi haydovchilarining ayrimlarda yetarlicha tajriba bo'lmasa-da, rol boshqaruviga o'tirishadi. Ba'zida 8-10 soatlab yo'l yurgan haydovchi moddiy manfaat ortidan quvib, keragicha dam olmasdan ortga qaytadi. Eng yomoni mashina salonida yo'lovchilar bilan. Charchoq oqibatida rulda uxlab qolgan yoki sog'ligi yomonlashgan haydovchi esa nafaqat o'zi balki yo'lovchilar hayotini xatarga qo'ygani, ularning umriga zomin bo'lgani haqida ham ko'plab misollar keltirish mumkin. Ular orasida maxsus ruxsatnoma, litsenziyalarga ega bo'lmagan noqonuniy faoliyat ko'rsatayotgan taksilar ham bor.
Bugün yo'lovchi tashish xavfsizligi chora-tadbirlarini kuchaytirish, yo'nalishlar bo'yicha harakatlanish jadvallariga qat'iy rioya etilishini ta'minlash, ko'rsatilayotgan xizmatlarning sifat darajasini oshirish borasida viloyat ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi, viloyat transport boshqarmasi xodimlari tomonidan tizimli ishlar amalga oshirilmoqda. Afsuski, oramizda shunday haydovchilar borki, xatti-harakatlar bilan nafaqat o'zlarini qolaversa, boshqalarning ham hayotini xavfga qo'yishadi. Viloyat hududida noqonuniy yo'lovchi tashish faoliyatini tartibga solish yuzasidan Buxoro viloyati ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi hamda viloyat transport boshqarmasi hamkorligida qo'shma reyd tadbirlari o'tkazilib kelinayotgan bo'lib, ushbu reyd tadbirlarining navbatdagisi viloyatning barcha shahar va tumanlarida o'tkazildi. Ahamiyatlisi, Jurdivon tumanida joylashgan Sarmijon muntazam yo'l patrul maskanida o'tkazilgan reyd davomida noqonuniy odam tashish faoliyati bilan shug'ullanuvchi transport vositalari ham aniqlandi. Qolaversa, avtomobilni noqonuniy qayta jihozlangan transport vositalari ham tekshiruvdan o'tkazildi. Reyd o'rganishlari davomida litsenziyasiz faoliyat ko'rsatayotgan bir nechta taksi haydovchilari to'xtatilib, ularga nisbatan ma'muriy bayonnomalar rasmiylashtirildi. Mana bu Matiz avtomashinasi Samarqand viloyatidan yo'lovchi olib qaytmoqda, biroq haydovchining tegishli ruxsatnomasi yo'q. Qolaversa, u noqonuniy ravishda transport vositasiga gaz balon o'rnatib olgan. Transport vositasi belgilangan tartibda benzin yoqilg'isiga moslashtirilgan transport vositasi metan gazga qayta jihozlab harakatlanadi. O'zini hujjatlarim sizda turib turibsiz, men shuna xishim, shuna tashlayman, qaytib kelaman. Hujjatsiz mashina boshqarish mumkin emas. Elmurod aka, yo'l kiraki qanchadan? O'z manzilingizni boshlab o'rtmanglar. Mana ko'rib turibsizlar, fuqarolarimiz ham xuddi shunday bir xil o'z hayotlari va sog'liqlariga befarqligi. Yo'lda biror bir korxol yuz bersa ham hayot naqadar bir büyük ne'mat ekanligini tushunmagan holatda haydovchini oldini olishga harakat qilyapti. Transport vositasi metan gazga qayta jihozlanganligi va qolaversa yo'lovchi tashish faoliyati bilan noqonuniy ravishda tegishli litsenziyasiz faoliyat yuritayotganligi aniqlandi va haydovchiga nisbatan tegishli tartibda qonuniy chora ko'rilmoqda. Yana bir Navoiydan qaytayotgan avtomashina ham to'xtatilib tekshirilganda haydovchida yo'l varaqasi yo'qligi aniqlandi. Assalomu alaykum, hurmatli haydovchi. Viloyat yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasidan kapitan Shukurlayevman. Hurmatli haydovchi, transport vositasini boshqarish jarayonida transport vositasining orqa davlat raqam belgisi ko'rib turibsizki, ko'rinishi cheklangan. Ya'ni uchib ketgan mana bu necha o'g'lik to'g'ri? Harakat davomida transport vositasining raqamini yashirish hisoblanadimi? Nima deb tushunaylik buni? Avtomatlashtirilgan radar qurilmalari tomonidan qayd etish vaqtida bu ko'rinmasligini siz bila turib shu ishni amalga oshirdingizmi? To'g'rilab qo'yamiz, nosoz. Yo'q, buni siz harakatni boshlashdan oldin ko'rishingiz kerak. 5 kundan beri yo'l varaqasiz. Yo'l varaqasi xizmat olib boryapsizmi? Yo'l varaqasiz yo'llash qo'yibsiz. Fuqarolarga doimiy ravishda targ'ibot va tashviqot tadbirlari orqali ogohlantirishlar berib kelinayotgan bo'lishga qaramasdan, ayrim haydovchilar tomonidan noqonuniy yo'lovchi tashish holatlariga hamon yo'l qo'yilmoqda. Viloyatlararo yo'lovchi tashish faoliyati bilan shug'ullanuvchi transport vositalarining ahvoli borasida o'tkazilgan reyd tadbirlari davomida bir nechta holatlar so'zlab bersin. Yo'l varaqangiz yo'qda, mashinangiz garajda turishi kerak. Tushunyapsizmi? Men uni qo'llamoq kerakmi? Ishdan chiqib kelyapman aka, o'zi o'ylaman nimadir. Tushundingmi? Bu mashina qayerda bo'lishi kerak? Aslida. Mashina uy, garajda bo'lishi kerak. Uyingizda emas, garajda. Ha, smenada o'zi siz garajda ishingizni qilavering, smenalik ishingiz bo'lsa qilavering. Siz lekin siz yo'lovchi olib tashishga mumkin emas sizga. Litsenziyaga ega bo'lmagan fuqarolarning noqonuniy tarzda yo'lovchi tashishlari bo'yicha qonunda ma'muriy javobgarlik belgilangan bo'lib, mazkur reyd tadbirida ushbu yo'nalishdagi qoidabuzarlarga nisbatan tegishli tartibda ma'muriy bayonnomalar rasmiylashtirildi. Viloyatlararo yo'lovchi tashish faoliyati bilan shug'ullanuvchi transport vositalarining ahvoli borasida o'tkazilgan reyd tadbirlari davomida yo'lovchi tashuvchi, ayniqsa xususiy taksi avtomashinalari haydovchilari bilan targ'ibot tashviqot ishlari ham olib borildi. Yo'lovchi tashishda avvalo haydovchining sog'-salomatligi, spirtli ichimlik iste'mol qilgan yoki qilmaganligi, to'yib uxlaganligi, transport vositasining texnik sozligi, xullas haydovchidan talab etiladigan jihatlarga e'tibor qaratish lozimligi ta'kidlandi. Yo'lovchi tashish faoliyati bilan shug'ullanuvchi haydovchi har qanday holatda o'z mijozini sog'-omon manziliga yetkazish uchun javobgar shaxs hisoblanadi va yo'lovchi xuddi shu haydovchidan qoidalarga amal qilgan tarzda harakatlanishi, yo'l harakati qoidalariga amal qilishini talab qilish huquqiga ega sanaladi. Shunday ekan, barcha harakat ishtirokchilari yo'llarda harakatlanishda belgilangan qoidalarga qat'iy amal qilishlarini so'rab qolamiz. Buxoro viloyati ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan joylarda keng targ'ibot tadbirlarining o'tkazilayotganidan ko'zlangan maqsad yo'llarda tartib o'rnatish, yo'l harakati
harakati ishtirokchilarini hushyorlikka va ogohlikka chorlashdan iborat. Aziz yo'l harakati ishtirokchilari, yo'llarda e'tiborli bo'ling. Belgilangan qonun-qoidalar siz atay buzishingiz uchun emas, aksincha o'zingiz va boshqa harakat ishtirokchilarining o'z manziliga sog'-omon yetishlari uchun amal qilishingiz muhim bo'lgan ishoralardir. Ularga qat'iy amal qilish insoniy burchimiz.